Boshladik hozirdan. Ana endi 1, 2, 3 boshladik. Ey, to'xtang. Biz kreativdamiz. Ha? Biz kreativda ekanmiz. Serverga o'tib plus. To'xtang, siz nima kirib oldingiz? Topib oldim, kirib ketdim o'zim. Yo'q, kirmaslik kerak edi, chiqish kerak edi. Chiqing, suring. Mana ortimdan yuring. Ortimdan yuring. Chiqishni ko'rsataman. Sen o'tirib yurasanmi, chiqib? Da, hamma o'tirib yuradi. Suring endi. Ey, adashibman. O'zim bilaman, gacham. Bo'lmasam chiqing tez. Chiqqan bo'lsangiz, bloklaringizni buzib qo'ygan bo'lsangiz, to'g'rilab qo'ying. Surib yoqi. Hozir bitta xonaga kirib olaman. O'zingnikini, menikini emas. Nimaga? Ha, men nimaga var senga survival bo'ldi. Hamma survival bo'lish kerak bu yerda. Shunaqa. Qaramay turing. Aytgan yo'q. Mana endi hammani game mode hissa qilamiz. Game mode ah qo'yibman s kuchukcha a ketdi. Ana endi men akamni, ya'ni hozir bolalar buni boplaymiz. Ey. Aka, hali ichida ko'p narsalar bor bu yerda. Qo'rqinchli. Qo'rqinchli? Yo'q, juda qo'rqinchli emas u. Yo'q, xavfli joylar ko'p-da. Xavfli desang to'g'ri bo'lar. Qo'rqinchli joylari ham bor. Ishonmayman. Meni chiqishimni to'sishingiz kerak, men chiqib ketishim kerak bu yerda. Tushundingizmi? Ya, chiqmadi endi, haqqoniy bo'lsa turdi o'sha joyingda. Yo'q-da, chiqishim shart-da. Chiqmasam o'yinning nima qizig'i bor? Chiqishim uchun siz eshiklar yopma desang. Nimaga yopishmasligim kerak? Yopma, ochiq tursin. Nimaga ochiq turish kerak? Menga belgi bo'lish kerak. Belgi bo'lmaydi bu o'yinda. Ko'rmaganmiz bu o'yinda belgi bo'lmagan. Akam Squid Game 2ni ko'rmagan. Ko'rganlar like va obuna. Sen o'zingni sotib qo'yasan-ki eshikni yopsang. Nimaga yopay? Chunki ovozi eshitiladi. Iya, ukacham maytga kirgansan, to'g'rimi? Oldindaman. Iya, ukacham maytga. Bekor qochdingda. Bekor qochdingmi deyman ukam. Ukam mening. Ukam mening. Illat. Men o'lmaydi bu. Topor bilan urib o'ldiraman. Mas uka. Topor olish yo'q edi-ku o'yinni qoidasida. Buni. Ey! Ana nima qilding? O'zingiz qildingiz. Men qilganim yo'q. Kiring. Men urib o'ldirayotgan bo'lsam, bo'qini chiqaraman hozir. Yo'q, nima o'ldirmas. Nima o'lmaysan? Birini ham ko'rmayapsizmi? Tez, yutdim. Yutdim. Men ana yo'q edi. Videoni to'xtatay, videoni to'xtatib turay. Men qiziqtirmaydi, men birini yo'q edi. Hozir men nima yashindaman? Yo'q, bo'ldi, tugadi. Sen nima yashinding? Faqat yutqazdim-ku men. Yutqazding-da bo'pti-da, nima? Men shunga yashirinishim kerak edi. O'yinning qoidasini uchun akam hali tushunmagan ekan, bo'ldi. Endi bo'pti. Qarang do'stlar, hozir akam menda branya bor edi. Shuning uchun menda ham branya bo'lishi kerak deb nima qilyapti? Nima edi? Sen yutqazding deb nima qilyapti? Nima desam bo'ladi? Norozi bo'lyapti. Ha, norozi bo'lyapti. Endi men bilmadim. O'zinglar bilasizlar kim yutganini, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Yana bitta bor, adashmasam. Yo'q. Hali ikkita bor ekan. Hozir o'shalarga o'tamiz. O'tmay tur dedi. Nima? Hozir bitta joydan chiqaman, topmay. Topayim. Top. Men mana topam. Qayerda yuribsiz? Meniki ko'rinyaptimi? Yo'q. Sen menga ko'rinyapsan-ku, ko'r. Ne debdi ekan? Topdingmi? Qani top. Ana ko'rdim, ana. Xullas, kim yutganini kommentariyaga yozib qoldiringlar. Yana bir marta urmanguncha hisob emas. Bo'ldi. Videoni to'xtatib turaylik. Mana o'yinga kelib oldik. Hozir o'lib qolasiz. Endi o'qisam. Game mode S kirib. Nimani buzmang. Buzib qo'yibsiz. Nimani buzdingiz yana? Hech bolam. Bo'ldi. Endi qarang. Hozir Sulfa emas. Kim boshlaydi? Men. Bosing. Tugmani. Qilichni bering menga. Nima? Bering. Nima? Tushuntiraman. Bering, tushuntiraman. Hozir to'xta. Narsalar tepib qo'y, kerak narsalar. Qilichni tashlang menga. Ha? Ana endi bronyalarni to'liq oling. Kiring endi keyin. Do'stlar, nima olasan qilichni? Qilich menga-da. Menga bermading-ku. Mana kirsiz tepada sandiqda turibdi. Mana do'stlar, mana shuni men o'zim qo'llarda qurib chiqqanman. Aldayotibdi, men qurib berganman. Yebsiz. Bu payt yo'q edisiz. Planda bo'lmagansiz. Shular o'zim qo'lda chiqqanman, qilib chiqqanman. Mana fakirlardan bilsanglar bo'ladi. Hozir o'yin qoidasini tushuntiramanki. O'yin qoidasi hozir akam mana bu yerda turadi. 3 gacha sanaymiz. Keyin men urmay turing. Keyin 3 gacha sanaymizda men bu yerdan akam kelmang, urmang. Sandig'imga tegmang. Vo, nima sen kuchaytirilgan, nima kuchaytirilmagan? Rozi emasman, o'ynamayman men. Sizni brangiz bor-ku. Seni ham bor-ku. Meniki temir-ku. Temir emas, olmas-ku. Temir-ku? Yo'q, meniki olmas-ku. Temir, qilichim olmas bo'lishi mumkin. Urmang meni. Mang bo'pti, mang. Mana. Sandig'imga tegmang. Narsani olmang. O'sha qilich sizga bo'ldimi? Ketib qoldi, qo'yib qo'y, to'xta. Qo'ying tez joy. Boring joyingizga endi. Tura qoling. Ana endi o'lib qolsam o'ldiraman, mana aytib qo'y. Mana nima degan ekansiz? U nima bo'lib qolgan? Kiyilib qo'ygan men. Halicha kiydirib qo'ygan. Singlim. Hozir o'yin qoidasini tushuntirib o'tay akasiga. Hozir akam mana shu yoqqa mana pishgan nima tosh bo'ylab mana shu yoqqa keladi. Keyin mana bu yoqqa sakraydi, mana bu yoqqa keladi. Keyin men mana bu yerda turgan bo'lamanda, u to'rtburchakkacha boraman. Keyin akam yana bitta sakragandan keyin kim birinchi mana bu yerga kelish? Akamni esa men o'ldirishim kerak. Ya'ni akam bu yoqqa kelmasligi kerak. O'ldi. O'sha yoqqacha boring. Men mana bu yerda turishim kerak. Sakrang. Boring. Qayerga boring? Ha, o'sha nima edi? Boring. O'sha. Sakrangmi? Yo'q, endi o'sha yerda turganingizda sakrang. Haqqa? Narigisiga. Ketdim. Akam o'ldirish kerak. Rahmat kamiki bo'ldi. Hisob emas, yutqazdingiz. Yutqazdingiz. Nima? Men tushunmadingizmi? Mana bu yerdan mana bu yoqqa yana qaytarib sakrash kerak edi. Sakramay borsa yutqazadi dedim. Ana yutqazdingiz. Shunday. O'tayotgan paytim sen urib olding, men yoqqa borib qoldim. Yo'q, siz mana bu yerga kelib turib, nima qilish kerak deb turdingiz, keyin urdim mana yoqqa. Uring. Uring. Bo'ldi. Xullas, mana akam hozir boshqatdan o'ynaymiz. Tushundingizmi? 2 marta o'ynaymiz. 3 marta o'ynaymiz. 1 2 3 boshlang. 3 martam, 1 martam. Bir marta o'ynaylik. Shuni tezroq tugaydi videoyimiz. Chunki xotiram to'lib qolgan. Boraymi? Qayerqa? Men mana bu yoqqa tur dedim. Mana bu yerda turasiz dedim. Keyin men borgandan keyin sakraguncha men boshim kerak. Ha, yugur. Bana keldim. Urush. Sen boshqa anondan kelding-ku, men qumdan. Siz urushingiz kerak edi meni. Sen qumdan kelib, men toshdan kelishmi? Mazza emasmi senga? Men bitta urganingizda yetib bo'lardingiz-ku, aka. Bo'pti. Har doim g'irromchilik qilgansan, bundan keyin ham g'irromchilik qilasan. Bo'pti, nima qilay bo'pti? Nima qilay endi? Hozir men toshdan kelsam, baribir siz yutishingiz aniq bo'lib turibdi. Bo'pti, nima? Temirlarni qaytaring. Masalan, uni qilichimni qo'yingchi. To'g'ri o'ynang. To'g'ri o'ynang. Nima sen qumdan kelyapsan? Muhsin o'zi tosh. Men aytdim, urish kerak, mana bu yoqqa kelmaslik uchun urish kerak dedim-ku. Yana bitta, yana ikkita bor. Menda bir. Menda bir, yana bitta bor. Men ham qumdan boraman, bolam. Yo'q. Unda aqlli. Bo'lmasa nima men mana kelayotganini urmaysiz meni? Bilmayman men. Urish kerak edi. Qumdan kelish kerak emas edi. Qumdan kelaman. Men aytdim-ku, qumdan kelaman. Meni urib mana bu yoqqa kelmasligimni ta'minlab turishingiz kerak dedim. Siz garang qilib bilaman deb o'tirdingiz-ku. Ha, balki ko'tingiz po'qini ham artib qo'yarman. Da, mayli. Oson bo'ladi. Nima yo'q qilmadingiz? Men keldim. Men keldim. To'xtab turinglar. Do'stlar, akam haromchilik qilib men kelgunimcha o'ldiribdi. Ha, mana ekan. Meni o'ldiribdi. Shuni hisobiga men akamni men videolabman, Men shuning uchun akamni o'ldirishim kerak. O'sirliqlar. Hozir. Do'stlar, akam haromchilik qildi men kelgunimcha o'ldirgani uchun. Boshqatdan menda bir. Senda 0. 1. 1. 0. To'xtab turinglar. Qayerga ketdingiz? Kim? Siz? Osmonda. Nimaga qaytib Sen ham toshdan kechib, toshdan kelishga to'xaysan. Akam tirs o'ynamagan ekan-ku bu o'yinni. O'yinni qoidasida Nima qilishim? bundan kelish mumkin-ku. Menga nima endi toshdan kelishing deyapsan? O'yindan toshdan kelgan-ku. Sen bu qo'yamisan? Aytinglarchi akamga. Aytsin qani. Gapirgan eshitdim. Kommentariyaga yozinglar, kim xato qilyapti? Menmi, akammi? Sen. Yo'q. Uchinchi, bo'pti. Mana shuni o'ynaymiz. Keyin tugatamiz o'yinni. 1 2 3. Tez yurmayapti-ku buning. Ikkita bosasiz. Cho'qib ketadi. Voy be. Yuguraman. Keyin siz bitta sakraysiz. Ha. Nima qildingiz? Nima sakramadingiz? Yo'qdan sakramaydi. Qayerdan sakrayman? Unaqa sakramaydi. Men manaqa sakraysiz dedim. Qanaqa sakrayman? Nima qilyapsiz? Sakradim-ku. Sakradingizmi? Manaqasi kelib turib, bunday sakraganingizni ko'rdimmi? Sakradimmi? Sakradim-ku. Aka bizni lo'q qilib, akam meni lo'q qilyaptimi? Boshqatdan sakrang. Men kelgandan keyin sakraysiz dedim-ku. Sakrang. Mana sakradim, bo'ldimi? Ana endi borishim kerak men. Sen qumdan kelasan-ku. Men nima qilay? Menga nima? Qumdan kelish kelyapsan. Nima urasiz? Tezlar endi. Sabr qilib turing, buni ishlamay qoldi-da. Ha, mana video ketyapti ekan. Ha, 2 3 boshlandi. Ketdi. Ha? Quvardingiz voy. Men hali borishim kerak edi-yu. Borishim kerak edi. Men nima qilishim kerak? Sakrashingiz ham kerak edi. Qanaqa sakrashim kerak? Yo'q, bo'ldi, yutib ketdim kusni. To'g'ri aytingchi. Yutib ketdim. Bo'ldi, oxirgisi. Jang qilamiz. Yaxshi. Shu yerda, to'xtang. Siz o'sha yerda turing. Siz o'sha yerda turing. Bo'ldi. 1 2 3 ketdi. Siz nima meni qilichimni oldingiz, a? Men bilmasam, olish kerak. Ah, jonim oz qoldi. Vaqtda bu, ma. Zatda yutib bo'lgandim men. Nima yutib bo'lgandim? Mana. Videolapsku. To'rtigisan, yuv oyog'ingni. Voy, videolaps deyapman. Hozir buni videoni qanday qo'yaman endi? Kesib videoni. Shu yerni qanday kesam? Aynan. Tushundingmi? Qo'yayotgan payting kesib tashlaysan. Qo'ya olmayman-ku. Kesa olmayman. Nimaga kesolmaysiz? Bo'ldi. Siz nima qilavering? Nima qilavering?